bir mayda gap, biji-bijilik haqida hozir bir sher kelib qoldi. Yashar edik 1000 yil ehtimol. Bo'lmaganda agar mayda gap, biji-bijilik gap. Ijovlaydi jonni u battol. Har kun tunmay mayda-maydalar. Osmon titrar, bulutlar to'zar. Tog'i toshni tashlar maydalar. Qarang. Hatto butun dunyoni buzar. Indamasang agar mayda gap. Uchma shaytoni vasvasasiga. Dillarni pok yo'llarga boshla. Ey do'st, ey do'st. Mayda chuda gaplarni bo'ldi, zayibali ezib maydalab tashla. degan she'r qullar.